Kainat yaratılgeneden hamma tayyoralar yo'lga joyida. Demak, boshladik. Kaltaquloq birinchi zarbaga tayyorlanayapti. Yaltir bosh xavotirda. U raqibini mensimayapti. Xo'sh, diqqatni qizil sayyoraga qaratamiz. Yana boshqalashni boshqil. Zarba! Qizil sayyora go'yo koinotda harakatini jadallashtirib yuborgandek, lekin u quyosh bilan to'qnashib ketdi. Natija kutilgandan a'lo bo'ldi. Kaltaquloq qurolni raqibiga topshirib, tablo oldiga yaqinlashib kelmoqda. U hayajonini yashirib, tablo tugmachasini bosdi. Ekranda dastlabki sayyoraga chiziq tortildi. Yaltir bosh esa o'zini qo'yarga joy topolmay, zarba uchun qurbon izlab ovora. Nihoyat u o'ziga o'lja tanladi. Kaltaquloq esa ishonchsizlik nazari bilan qarab turibdi. Yaltir bosh tilini jamlab oldi, xotirjam zarbani amalga oshirdi. Ko'ramiz, natija qanday bo'ladi. Zarba muvaffaqiyatli chiqdi. Yaltir bosh o'z navbatida qurolni raqibga topshirdi, tabloga oshib boqdi. Uning hayajonini tushunish qiyin emas. Ko'z o'ngimizda yana bir sayyorani jumdon qildi. Kaltaquloq asabiylashib qoldi. Uning negadir kayfiyati tushkun. Zarba? Eh, biroz shoshildi. Yaltir bosh quvonch ichiga sig'mayapti. Raqibidan qurolni tortib oldi. Ko'ramiz, uning urinishlari qanday chiqarkan. Yaltir bosh diqqatini bir joyga jamladi. Zarba berdi. Sayyor tezligini oshirdi va demak, tushunmadim. Bu qanday sayyora bo'ldi? Men qayerdan bilaman? Tezda ma'lumot yig'. Sayyora haqida axborot olish uchun ma'lumotlar bazasiga kelishingizni so'raymiz. Sayyora bazamizning alfabet tanurlariga joylashtirildi. Nihoyat baza bilan muloqot o'rnatildi. Bu quyosh sistemasidagi uchinchi sayyora. Yer. Qiyofatanlash. Kalamush. Odam. O'zingiz. Odam. Siz odam qiyofasini tanladingiz. Xavotirga o'rin yo'q. Bu unchalik qo'rqinchli emas. Ko'nikishga to'g'ri keladi. O'zingiz odam. Odam. Siz odam qiyofasini tanladingiz. Odam terisi tabiatan nozik bo'lib, uni tortish, cho'zish tavsiya qilinmaydi. Ana endi yerga uchamiz. Tezroq bu yerdan ketish kerak. Bu qanaqa joy? Anami kelayotgan nima? Bilmadim. Mayli aka. Ha?
Bo'ladi, ha. Bo'ldi, aka, xavotirlanmay dedim-ku. Vaqtida yetkazaman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Ha? Hop. Hep patarlanat. Hoppa. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Qayoqqa bo'lishdi? Kechirasiz, ko'rmay qopman. Uzr. Uzr, uzr komandir. Qanaqa uzr? Ha? Qanaqa uzr? Qani? Qani? Sizdan so'rayapman. Qayoqqa yashirdingiz? Cho'ntagimga? Yo'q-e. Cho'ntagi shunchalik kattami? Qani chiqaring-chi. Mana. Nima bu? Telefon. Voy, odamlar qani? Qanaqa odam? Hozir siz yo'lda urib o'tib ketgan odamlar qani? Odam urmadim. Urgan bo'lganimda shu yerda bo'lishardi. Men telefonda gaplashdim, xolos. Boravering. Boravering. Xo'p. To'g'ri. Qiziq. O'zgusini ko'rdim-ku. Dam xodimlarga ham hayronsan. Kam uxlashsa menda nima ayb? Men dam xodim emas. Militsiya xodimiman. Qurol qani? U menda yo'q, o'zingda-ku. Uni senga bergandim. Qachondan beri menga ishonmay qo'yding? Ha, aytganday. Bu bolakayning ismi Sardor. Sardorning sevimli mashg'uloti bor. U ruchkalar kolleksiya qilishni juda yaxshi ko'radi. Sardor yolg'iz otasi bilan yashaydi. Lekin Sardorning yomon odati ham bor edi. U nuqul darsga kechikib kelardi. Bu safar ham u darsga kech qoldi. Sardor? Voy. Yur bu yoqqa. Tortinmang. Qani, marhamat qilsinlar. Rahmat. Barakalla. Men choyni shirinlik bilan ichaman. Labbay? Ye. Hozir mana shirinlik masalasini hal qilamiz-da. Marhamat qilsinlar. Qani, qani, oling. Marhamat qilsinlar. Tortinmang. Olmaydilarmi? Mana yana. Qani? Marhamat. Men darsga kech qolibman. Darsga? Ha. Qoyil. Meni o'qituvchingizga aytib qo'yman, siz bemalol. Tortinmang. Oling mana bulardan. Tort qo'lingni. O'qrayman menga. Ye? Ko'zlaringni kichikroq och. Qayerda yurganding? Nega kech qolding? Bugun 15 daqiqa kech qolding. Bir haftada qancha bo'ladi? 90 daqiqa. Bir oyda-chi?
6 saat. Bir yılda qancha bo'ladi? 48 saat. Ha, maktabni bitirguningcha 432 saat bo'ladi. Bu 3 oy o'qimadi degani bo'ladi. O'qimagan bolaning ahvoli nima bo'ladi? Kelajagi obod bo'ladimi? Barbod bo'ladi. Hey, o'rgildim. Boshingni ko'tar. Yana bir marta takrorlanadigan bo'lsa, o'zingdan ko'r. Bor. Darsingga chiq. Kiring. Uzr, salom. Biz xayr. Men ketdim. O'zi bu yerda nima qilib yuribman, ha? Nega keldim o'zi? Sizlar chalg'imanglar. Xo'p, mayli. Ustoz bilan kim? Taomlarimiz juda ham shirin bo'lish kerak. Albatta. Menga qara. Xo'p. Bekzod ko'rinmaydimi? Shu atrofda yurgandi. Qayerda? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salom. Menga har doimgidek faqat o'zim bilan olib ketaman. Hozir. Non ushtaga non tayyor, istasangiz jon tayyor. Obbo. Xo'p, qovurilgan. Yaxshi. Qarab tur, bo'pti. Xo'p. Shoir ukam. Labay. Gap bundoq. Ha? Eshitaman, bo'g'irsoq. Oyoq kiyimim razmeri nechiligini bilasiz? Yo'q. Bekzod, ishingga bor. Xo'p. Kechirasiz. O'zimni tanishtiray. Ismim Bobur. Mana buyurtmangiz. Rahmat. Men kassaga to'laysiz. Xo'p. G'alati ism ekan. Shoshmang. Agar keyingi safar o'zingizga talqon savasangiz, men borib o'zim aytaman unga. Dadil dadil gapirsiz-chi, xo'jayin. Sardor? Tur o'rningdan. Nima qilyapsan bu yerda? Dada, o'qituvchimiz kasal bo'lib qoptilar. Yur, nonushta qilamiz. Bola qol. Xo'p. Qo'lingdagini ber. Ber menga. Shu yerda turadi. Bizga choy aytib yuborarsan? Xo'p. Ha? Yur. Stop! Bo'ldi!
Yaxshi. Yordamchi. Yordamchi. Yordamchi! Shu yerda men. Hoy, hoy qayerda yursan-a? Ha, qayerda yursan-a? Shu yerda. Bo'pti. Libosla tayyormi? Tayyor. Rekvizitchi. Joyda. Dekoratsiya. Tayyor. Faqat. Hoy, nima faqat? Dekorator yo'q. Top. Top. Top! Achchiq choymi, shakar choy? Imo qiling, tap tayyor. Voy mo'g'ombir, voy ayyor. Shoirmisiz deyman? Yo'q, dekoratorman. Ko'ngil nima tusaydi? Bitta tovuq bo'lsaydi. Ochig'i meni lolu hayron qoldirdingiz. Demak, sizga bitta tovuq. Albatta. Kepsilar, qana-qana az mehmonlar, nega turibsizlar, qana-qana bemalol tortinmasdan qani, yuringlar, yuringlar, hech ham tortinishni hojati yo'q, qana-qana kelinglar, kelinglar, bemalol. Marhamat. Hozir. U bizdan nima xohlayapti? Jim, ishni pachavasini chiqarasan. Nima qildiysan unda? Shoshma, maqsadini bilaylik-chi. Yerliklarga o'xshab harakat qilaylik. Kafemizga marhabo. Hey. Hi. Nega jimsiz ajabo? Ha, uzr. Hozir sizlarga bir-biridan ajoyib tamga ega bo'lgan taomlarni ko'rsataman. E'tibor bering, qo'ziqorilli jarkop. Yo, avval birinchi taomlardan boshlaymiz. Birinchisidan tovuq sho'rva, karam sho'rva, jutta yamozgacha maza qilasiz. Qo'y go'shti, mol go'shti, hattoki qaziq qartalarimiz ham bor. Bekzod, kim bu yerga qaravar? Maslahatlashib bo'lgan bo'lsangiz, nima buyurasiz, aytsangiz. Hammasini? Hammasini. Hammasini? Bo'ldi. Hozir. Hozir bajaramiz. Aziza! G'alat odam ekan. Buyurtmangiz, hozir tayyor bo'ladi. Xo'p. Choy. Marhamat. Bekzod, bek qara. Ketyapman. Nega bu narsalarni olib kelyapti? Bilmadim. Menimcha biz yerliklarni kuzatib, ular qilayotganini qaytarganimiz ma'qul. Mana bu qant bo'lsa kerak. Suyuqlikni mazasi chakka emas. Xo'sh. Mana bu nima ekan? Yo'q, yaxshisi mana bu taomni yeb ko'raman. Voy dod. Kim bor? Yordam beringlar. Odam podam emas ekasanlar.
g'alati odam ekan. Negadir ko'nglim aynayapti. Mazam qochyapti. Ay, sizlarga nima bo'ldi? Odamni unaqa qo'rqitmanglar. Turinglar, tura qolinglar. Qani tez, tez, tez. Yuringlar, yuringlar. Menimcha sizlarga u yer kerak. Yuringlar, yuringlar, tez, tez, tez. Sekin. Nima yapsiz o'zi? Ozib ketibsiz. Nima? Har holda sizga o'xshab, tekin ovqat yetganim yo'q. Bo'pti, bo'pti. Sekin deyapman. Pulini beraman, tama qilmang. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, qarzdorligim esimda turibdi, rahmat. Mayli. Qarzingizni to'lamay ham ko'ringchi. Mana bu yerga imzo cheking. Hozir. Mana. Oho, buncha antiqa ruchka bu? Ha. Ajoyib ekan. Xohlasangiz sizga sovg'a qilishim mumkin. Baribir Sardorda bunaqa ruchkalar juda ham ko'p. Yo'q, Ha. Unda mana bu ikkita chipta. Oho, ertangi premyeraga. Ha, rahmat. Borar ekamiz-da. Ha, boring. Bo'pti, albatta boring. Xo'p, o'taman. Sog' bo'ling. Oshpaz qizimiz nega qo'rqqanini bilmay qoldik, uzr. Bo'p turadi. Faqat meni xuda bexudaga o'g'ri qilib chaqirib berar, xo'pmi? Ha, tinchlikmi? Men ketdim. Xo'p. Asablaringiz juda ham charchabdi. Siz yaxshilab dam olishingiz kerak. Men sizga ishondim. Ha. Ko'rdingmi? Ular bizdan qo'rqishdi. Kim bo'l, odamlarga o'xshab fikrlama. Tushunmading. Men o'zimni juda ham boshqacha his qildim. Tentak. Yerda odamdan qudratli jon zot yo'q. Jim. Ah!
odam bo'lish qiyin ekan. Agar bu dahshatdan qutulmoqchi bo'lsang, tezroq qurolni topish kerak. Unda nimani kutyapmiz? Ketdik. Odamlarning kemasidan foydalanish kerak. Voy, o'zim dum bog'im. Bir zumda kiramiz, chiqamiz, xo'p? Mana bu kema yaroqli ko'rinadi. Nega u kichkina? Kichkina odamnikida. Nima? Buni qolib ketdik. Ana ketdik. Voy! Hey! To'xtanglar! O'g'lim aravachasini qayerga olib ketyapsizlar? To'xtang deyapman. Voy, sizlarga gapiryapman. Qaytarib beringlar. To'xtang! Boshim yorildi, deki ishonmaysiz. Bo'ldi, boraman dedim. Yana sellarmi? To'xta. Hey, to'xta ablaqlar. To'xtalaring, deyapman. Tushunmadim, menga nima bo'ldi? O'zingni qo'lga ol. Baribir sellarni ushlayman. Ketdik. Alo? Uchkiz mumkinmi? Alo? Oo? Bo'ling, bo'ling, shoshib turibman, bo'ling. Xo'p, hozir. Xo'p, xo'p, ha? Bo'ldi, bo'ldi, bilaman. Xo'p, hozir yetib boraman. Tovba. Hoy, Sayfiddin aka. Sayfiddin aka. Sayfiddin aka. Sayfiddin aka. Yaxshi qizim, kelmasin. Qani, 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 yaxshi tipaj, qani, menga qani, qani yana bitta hozir, oppa, qani, aka nima qilyapsiz? Oppa, nima qilyapman? Meni soham fotograf uka, shunaqa obrazlarni men qidirib yuraman. Millatingiz Ozarbayjon-a? Yo'q, o'zbekman, nima deganingiz bu? O'zbek? Gohida adashib qolaman. O'zingizni nima qilib turibsiz bu yerda? Sayfiddin aka ruchkalari qolib ketgandi. Hozir ketgan Sayfiddinmi? Ha, haydovchi. Ha, bizni mahalladagi bolayu. Siz ularni taniysizmi? Ha, darvozadagi Abduhamid dukasi-yu. Akajon, xizmat bo'lmasa shu ruchkani berib qo'ying, iltimos. Ha? Sizga ishondim-a, aka? Bu ruchkaga ham o'xshamaydi-yu bu. Yo'q, ruchka bu. Bu yong'oqchaqa deganga o'xshaydi, qarz qilib. Ehtiyot bo'ling, birovni omonatda. Bo'ldi, bo'ldi, xotira menga. Ismingiz nima edi sizni? Ismim Sanjar. Sanjar? Hozir. Xotirjam bo'ling. Hoppa, bo'ldi ana. Yetkazaman unga. Xo'p, rahmat. Hoppa, ana, tipash. Ani bitta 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 kolleksiya uchun edi. Sayfiddin ruchkasi raketaga o'xshaydi-ya. Kattaligini qaramen senga bunisi nima ekan qani?
سلام لگی آسم سلام قلم لگی آسم آسم بوما ایا بومی نگیا qayerga g'oyib bo'ldi? Bilmadim. Hozirgina shu tuynikka kirib ketdi-ku. To'lqinlar ishlamay qoldi. Menda ham. Sardor. Ha? O'tir bolam. Hmm? Uyuk yugan yolg'onchini eshitganmisan? O'qiganman. Men bugun o'qituvchim bilan gaplashdim. Hech narsa demoqchi emasmisan? Dada, men bugun yangi ruchka topib oldim. Bolam, sen ruchka to'plash bilan o'z vazifangni unutib qo'yibsan. Qolaversa, bu ruchkalarni o'z vazifasini bajarishga ham qo'ymayapsan. O'zi, nega bu ruchkalarni yig'yapsan? Ularnimi? Shunchaki qiziqish xolos. Shunchaki qiziqish? Ha. Bilib qo'y. Bu dunyoda hech bir narsa shunchaki bo'lmaydi. Hamma narsaning o'z vazifasi bo'ladi. Masalan, seni vazifang nima? Meni vazifa? Bilmadim. Necha yoshdasan? 11 da. 11 yosh. 11 yoshga kirib vazifang nimaligini bilmayapsan. Mana shu chiroqning vazifasi nima? Yoritish? Yoritish, to'g'ri. Bolam, bu dunyoda faqatgina odam zotni emas, har bir narsani o'z vazifasi bo'ladi. Hattoki mana shu ruchkalarning ham vazifasi bor. Lekin bu ruchkalar o'z vazifasini bajarmayapti. Menga o'xshab. Dada! Hali ko'rasiz, bu ruchkalar meni hayotimni o'zgartirib yuboradi. Yaxshi. Yur, men seni bir joyga olib boraman. Qayerga? Qani o'zing topishga harakat qilchi. Ketdik.
nega qorong'u bo'ldi? Menimcha kun botdi. Darrova? Demak, yerda 40 yil 40 kunday o'tar ekanda. Vaqt ketyapti. Ishimizni tezroq bitirishimiz kerak. Qanday qilib? Signal ishlamayapti-ku. Tong otishini kutishga majburmiz. Yur. Yo'q. Qarosan. Bollarim, kechirasizlar. Qo'l telefoninglar yo'qmi? Telefon deydilarmi? Yo'q, amaki, biz telefon tutmaymiz. Ha, bizda telefon yo'q. O'g'limga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Nima telefonni ishona bo'lar ekanmi, begona odam? Ha, gapirma. Bu odam nega xomush? Hozir ma'lumot olamiz. Ko'rdingmi unda? Muomala vositasi qolmadi. Nima? Odamlar uni pul deb atashadi. Ana ular. Hoy zo'ravonlar. Qani pulni bu yoqqa cho'zlaring. Tushundim. Hey, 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 hey. Nima bo'ldi? Bilmadim. Ay, qo'lim. Tushunarli. Menga birovning haqqi kerak emas. Ma bolam, pulingni ol. Rahmat. Mana bunisi seniki. Rahmat, amaki. Xalqaro fazoviy tashkilotning xabar berishicha, yerda noma'lum o'zga sayyoraliklar paydo bo'lgani ma'lum bo'ldi. O'zga sayyoraliklar qo'ldagi ruchkasimon qurilmani bunga misol qilib keltirishmoqda. Agar kimki bu ruchkani topib olsa, kechirasizlar. Kechagi ikkita mijozni ko'rmadingizmi? Yo'q. Bundan tashqari, ruchkani ishlatgan odamlar kim ekanligi va ayni vaqtda ularning qaysi mamlakatda ekanligi hozircha noma'lumligicha qolmoqda. Endi esa navbat sport xabarlariga. Yoshlar o'rtasida bo'lib o'tgan futbol chempionatida vatandoshlarimiz nufuzli o'rinni qo'lga kiritdilar. Alo? Eshitaman. Men Uchariklik Kopcha kafesining ofitsiantiman. Men hamma buyurtmalarni kechani o'zida berganman. Jinursun. Alo? Hozir qayerdasiz? Teatrdaman, nima edi? Ay, sizda bo'lsa, kecha sizga bitta ruchka sovg'a qilgandim. Ha, esimda. Ikkita bilet evazigami? Ha, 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 ha. Xuddi o'sha, xuddi o'sha. Men teatrdaman. Sekiro. Nima kerak sizga? Demak, gap bunday bolalar. Yo uchga bo'lamiz. Yo uchalamiz ham quruq qolamiz. Nima xizmat? Meni kecha ruchkam qolib ketgan ekan shu yerda. Ruchkam? Ha, ruchkangizmi? A kecha uni sizga berib qo'ymoqchi bo'lib chiqqandim, ulgurmadim. Lekin bir odam sizga berib qo'yishni aytgan, nima bermadimi? Kechirasiz. Siz nega bizni mulkimizni birovga berib yuborasiz, a? Berib qo'yaman degandi-yu. Qanaqa odam? Men tanimayman. Siz taniysizmi o'sha odamni? Uni tanimayman, lekin u sizni tanirmish. Qanaqa tanishim? Kim edi u? Kim? Fotograf. Qo'lida fotoapparati ham bor edi. Fotoapparat fotograf deb bo'ladi-da. Ha? Men unaqa tanishim yo'q. Kechirasiz. Nega berib yuborasiz bir uni narsasini? Mabodo, mana bu odam emasmi? Ha, xuddi o'zi. Ha? Sizlarga nima dedim? Demak, masala hal. Men bilan yuringlar. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik.
Voy ayağım. Nima qilyapman bu yerda? Turyondingizda. Tavba qildim. Barakalla. Voy. Siz tomoshabinlar zalida bo'lishingiz kerak edi-yu. U uddaladi. Gullar uchun katta rahmat. Men ularni siz bilishingiz kerak bo'lgan 11 yillik haqiqat bor. Qanaqa haqiqat? Ishdan keyin kafeda kutaman sizni. Agar kelmasangiz, buni hech qachon bila olmaysiz. Uchalim quyon. Orqamdan kimdir qo'lasa qochaveraman. Shunaqa, shunaqa. Ana kimdir? Siz xavotirman, hammasi yaxshi bo'ladi. Qochaymin. Keling. Ha, yaxshi. Shoshmasdan. Mana hozir bu vaqtda qo'ruxonaga yetib olamiz. Qani? Sasur. Tez bor. Hayda. Hayır. Hayır. Tuba to'xtadik. Ha. Ana, baxtli oila ketdi. Voy. Ha. Ruchka. Ruchka! Qana ruchka? Ruchka? Boyigi ruchka! Ketdik! Ketdik! Bo'ldi. Tezroq yetib keldik. Mana u matoxni tashlasang-chi. Sizga mumkin emas. Hayotning eshiklari bo'lgan lablar, siz o'lim bilan ahdlashing bo'lsa orqali. Sen qani kel, mening achchiq badbo'y yetakchim. Umidlardan, havaslardan xoli darg'am kel. Qoyalarga urib sindir mo'rt qayg'imni. Assalomu alaykum, akasi. Mirzayev. Eshitaman. Mirzayev. Labbay. Ayolingizni ahvoli juda ham og'ir. Qon bosimi juda ham yuqori. Nima? Endi nima bo'ladi? Yo ayolingizni yoki homilasini asrab qola olamiz. Men sevgi uchun ichaman bu zahri qotilni. Doring zo'r ekan. Barakalla. Dori furush. Endi o'pib o'laman. Eshitdilam. Yur. Ketdik. Bechoraga qiyin bo'pti. Sevgilimning qo'lida bu qanaqa shisha? Zahar ekan. Shunday bevaqt o'limga sabab. Qanday xassiz? O'zi ichib hamma zaharni bir qatra ham qoldirmabdi menga ko'makka. Jadal bo'lay. Ey baxtli pichoq. Endi sen menga tezroq o'lim keltir. Yot.
nefes alın. O'zingizni qo'lga oling. Nega hamma qotib qoldi? Menimcha kimdir qurolni ishga solgan. Biz darhol qurolni topishimiz kerak. Signal boshqa tomondan kelyapti. Qurolni topmasak bo'lmaydi. Yur, ana u tomonga boramiz. Mana, qurol bu yerda ekan. Nima qilmoqchisan? Ko'p savol beraverma. O'zi to'g'ri ichgan ekan. Bo'zchi belboqqa ham yolchimas ekan. Yoshligimizda mahallamizga fotograf kelib qolsa, hamma o'rtoqlarim yugurib borardi. Suratga tushgan. Men bir burchakda termilib qolardim. Chunki pulim yo'q edi. Hozirgi kunda o'z fotoapparatim bor-u suratga olay desam, farzandim yo'q. Qochayotgan odam, quvayotgan odamdan tez chopar ekan. Biz pulni orqasidan bekorga chopdik. Maqsadimizga mehnat bilan ham erishsak bo'lardi. Siz tushkunlikka tushmang. Muhimi, siz tarix uchun xizmat qilyapsiz. Demak, umringiz shamolga sovurilmayapti. Qaydan? Balkim gapingizda jon bordir. Omad bir kun chiqib yo'limdan uzr so'rab tizza cho'kadi. Topolmasdan biron bahona uyaladi. Ko'z yosh to'kadi. Baxt yo'liqib bexos bekatda topshiradi yo'q u borini. Quvonch izlab topadi bir kun eshitmayman uning zorini. Dunyo shunday tuzilgan ajab, kim nimani izlab ovora poyimizda aylanadi yer hayron boqar sakkiz sayyora.
biz sayyoramizga yetib olamiz. O'yinni oxiriga yetkazish kerak edi. Odamlarning taqdiri nima bo'lardi? Yerni odamlarni o'zlari yemirishmoqda. Biz o'yinni to'xtatish uchun tushdikmi? Demak, to'xtatishimiz kerak. Qanaqa o'yin? Nimalar deyapsan? Axir yerda yaxshi odamlar bor ekan-ku. G'irrom o'yinni menga kerak yo'q. Kimdir boshqaradi, kimdir ijro etadi. Bir-birlarini yomon ko'rishsa ham kulib turishadi. Qasam ichib yana xiyonat ham qilishadi. Bular g'irrom o'yin o'ynashyapti. Ko'zingni kattaroq och. Endi foydasi yo'q. Nimani? Ular bizni osonlikcha qo'yib yuborishmaydi. Portlatishga urinmaslik kerak edi. Ular seni yovuz niyatingni payqab qolishgan. Nima? Seningcha ular portlat kuningacha qarab turishlari kerakmidi? Nega bunday qilding? Xavotir olma. Biz bu yerdan albatta chiqib ketamiz. Nega aldading? Axir sen ham portlatishga tayyor eding-ku. Yerni bir yomonni deb yo'q qilsak adolatsizlik bo'lardi. Bu yerda bitta emas, minglab yomon odamlar topiladi. Agar mingta yomon odam bo'lsa, yaxshilar millionlab topiladi. O'zing o'ylab ko'r. Yerliklar ham bizning bu qilmishimiz uchun sayyoramizni yo'q qilib yuborishsa, seningcha yaxshi bo'larmidi? Xo'sh, nima deysan? Nega jimsan? Gapir. Sen doim haq bo'lgansan. Men hamma narsaga kuch bilan erishaman deb o'ylardim. Sen bo'lsang, aql bilan bularni muddatidan avval uddalarding. Nima bo'lyapti? Bilmadim. Men ham tushunmayapman. Signal bormi? Uzilib qoldi. Endichi? Yo'q.
Kechirasizlar. Men sizlardan kech qolganim uchun uzr so'rayman. Sizlarni bu yerga to'plashimdan maqsad hayotimdagi qilgan eng katta xatoimni to'g'irlash edi. Men o'zimni o'ylab bolani onadan, onani boladan ayirdim. Qolaversa butun bir oilani buzib yubordim. Lekin ketar chog'imda mana shu oilani tiklash uchun harakat qilyapman. Xo'sh. Meni bundan 11 yil avval samoviy kemam halokatga uchragandi. Men esa yerda chorasiz bir o'zim qolib ketdim. Atrofimni o'rab olgan harbiylardan qochib qishloq chetidagi uyga bordim. O'sha kuni bu uyda bir ayolning ko'zi yoriyotgan va uning erimning xavotirda hovlining u chetidan bu chetiga borib kelardi. O'z jonimni qutqarish maqsadida uning qiyofasiga kirishdan boshqa chora topolmadim. Men odam tanasiga ko'nikishga majbur edim. Ichkaridan chaqaloq yig'isini eshitib orqaga qaytib keta olmadim. Ayol ichkarida holsiz yotardi. Bobarjon, o'g'il muborak bo'lsin. Mayli, men bolani cho'miltiray. Ayol kelganimni payqab ko'zini ochdi. U meni eri emasligimni payqab qoldi. Va men uning xotirasini butkul o'chirib tashladim. Farzandini esa o'zim bilan olib ketdim. Shu kungacha o'z sayyoramga ketish maqsadida rosa izlandim. Hech kimga bildirmay formulalar yozdim. Men qanchalik urinmay sayyoramga qaytishim uchun bu kamlik qilardi. Va nihoyat bu kun yetib keldi. Bu gaplarda menga nima aloqasi bor? O'sha ayol siz bo'lasiz. Endi oshirib yubordingiz. Men endigina 23 ga to'lganman. Ikkalamiz uchun vaqt allaqachon to'xtagan. Xudbin ekansiz. Odam emas ekansiz. Qani edi odam bo'lsam. Juda ham xohlardim odam bo'lishni. Sardor, endi bor oyinga. Oyijon. Oyi. Farzandingiz. Bo'lagina. Bo'lagina.
Azizim. Sen dünyadaki en yoqimtoy qizsan. Aldayapsiz. Yo'q. Rostdan. Bekzod, endi bu kafeni sen boshqarasan. Senga ishonaman. Aman bol. Ular sizlardan uzr so'rashyapti. Endi biz o'z qiyofamizga qaytishimiz kerak. Qo'rqmanglar. Sardor, menga yaqinroq kel. Qo'rqma. Yodingda tut. Yerning taqdiri seni va senga o'xshagan yoshlarning qo'lida. Meni kechir. Yo'q. Mendan kechirim so'rama. Chunki sen yaxshi ota bo'lding. Rahmat senga. Omon bo'l. Ketadigan vaqt bo'ldi. Tayyor mısınız? Ha. Ha. Men ismim Bobur. Chiroyli ism ekan. O'zim ham bilaman. Yodingda tut. Hammaning o'z vazifasi bor. Yer quyosh sistemasidagi sayyoralardan biri. Quyoshga yaqinligi jihatidan Merkuriy va Veneralardan keyin 3-chi o'rinda turadi. U o'z o'qi atrofida 24 soatda, quyosh atrofida esa 265 kunda aylanib chiqadi. Biz yerdagi odamlar hukmron bo'lib yashaymiz, lekin yerdagi ko'p narsalarning qadriga yetmaymiz. Agar biror narsadan judo bo'lishimizni oldindan bilsakgina, uni yo'qotib qo'ymaslik xavotirida yashaymiz. Biz yerni saqlab qolishimiz kerak. Barakalla. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Mana bu ruchkani kallik senga qo'shib qo'ying. Rahmat. Barakalla. Sardor butunlay o'zgaribdi. Endi Sardor umuman maktabga kech qolmay kela boshladi. Ana shunaqa gaplar.